1970 yılda Amerika Qo'shma Shtatlarida umuman juda kam uchraydigan kasallikka chalingan immunitetsiz tug'ilgan bola tadqiqot uchun maxsus steril boksga joylashtirilgan edi. Bola maxsus pufak ichida 12 yil yashadi. U dunyoga pufak ichidagi bola nomi bilan mashhur bo'ldi. Immunitetsiz tug'ilgan bolaning ismi David Vetter edi. Vetterlar oilasi biror o'ziga xos jihati bilan boshqa oilalardan farq qilmas edi. Ularning ilk farzandi ham immunitetsiz tug'ilib, 7 oyligida vafot etdi. Bu juda kam uchraydigan kasallik bo'lib, mazkur tashxis bilan tug'ilgan o'g'il boladan keyingi o'g'il ham 70% aynan shu kasallik bilan tug'ilish ehtimoli mavjud. Bolani qutqarishning yagona imkoniyati ilik ko'chirib o'tkazish operatsiyasi edi. Baylor tibbiyot kolleji shifokorlari Vatterlarni tug'ilajak o'g'il farzand uchun opasi Ketrin yaxshi donor bo'la olishiga ishontirishdi. Ularda meros o'rni dunyoga keltirish istagi kuchli bo'lgani uchun 1971 yilda David dunyoga keldi. Ming afsuski, David ham akasi kabi immunitetsiz tug'ildi. Opasining iligi unga to'g'ri kelmadi. Olimlar uning dardiga davo topilguncha sterillangan maxsus boksga joylashtirishga qaror qilishdi. David pufak ichida 12 yil yashadi. Boks ichiga kiritilgan har bir buyum sinchiklab dezinfeksiya qilingandan keyin kiritilar edi. Onasi o'g'lini ushlash uchun kameraga o'rnatilgan maxsus qo'lqoplardan foydalanardi. David yillar o'tib katta bo'lgach, boshqa bolalarga o'xshamasligini tushundi va depressiyaga tushib jahldor bo'lib qoldi. 4 yoshga to'lganida hamshira unutib qoldirgan shpritz yordamida boksni teshdi. Shundan keyin unga zararli mikroblar haqidagi ertakni aytib berishdi. Davidda mikrobdan qo'rqish fobiyasi paydo bo'ldi. Bola katta bo'lgani sari boks torlik qildi. Uning o'yin o'ynashi uchun yana bitta boks qo'shildi. David maktab dasturi asosida o'qitila boshladi. Uning yoniga tez-tez mashhurlar tashrif buyurar, pufak ichida yashovchi bola bilan suratga tushishardi. Bola 6 yoshga kirganda, NASA mutaxassislari uning tashqariga chiqqanda kiyish uchun maxsus skafandr yaratishdi. Ammo u mikrobdan qo'rqqani bois skafandrni kiyishdan bosh tortdi. Bundan tashqari boks ichida 6 qadamdan ortiq yurmagan bola uchun atrof muhit juda qo'rqinchli tuyuldi. 1980 yilga kelib, Amerika Qo'shma Shtatlari hukumati bolani boksda saqlash qimmatga tushayotganligini ma'lum qildi. Shifokorlar esa uni o'limga yetaklovchi antibiotik qilishni taklif etishdi. Ammo bunga uning ota-onasi ko'nmadi va Ketrinning iligini ko'chirib o'tkazishga rozi bo'lishdi. Chunki 12 yil mobaynida tibbiyot yangi yutuqlarga erishishga ulgurgan edi. Ammo operatsiya muvaffaqiyatsiz kechdi. David Epstein-Barr virusini yuqtirib oldi. Mazkur virus oddiy odamlarga xavf tug'dirmasa-da, Davidning olamdan ko'z yumishiga sabab bo'ldi. Vafot etgandan keyingina uni onasi ilk marotaba bag'riga bosdi. Uning qabr toshiga u olamni his eta olmadi, ammo olam undan larzaga keldi deb yozildi.